Assalomu alaykum All Comfort aziz yo'lovchilari. All Comfort jamoasidan sizlar uchun juda ham katta yangilik. Bizda yana yangi va zamonaviy avtobuslar. Siz bu avtobuslarni hech qayerda ko'rmagansiz. Bu faqat All Comfortda. Bu avtobusimiz 28 ta o'rindiqdan iborat bo'lib, har bir o'rindiqda bir necha xil qulayliklar mavjud. Unda buni sizlar bilan birgalikda ko'rib chiqamiz. Ushbu ko'rinishdagi qulay va keng o'rindiqlar tagida esa maxsus qismi mavjud bo'lib, siz oyoqlaringizni bemalol uzatib ketish imkoniyatiga egasiz. Har bir o'rindiqda isitish va sovutish tizimlari va shu bilan birgalikda massaj tizimi ham mavjud. Bundan tashqari USB va Type-C portlari va har bir o'rindiqda mana shunday ko'rinishdagi stakan qo'yish uchun maxsus qismlari mavjud. All Comfort avtobuslarida 6 ta kuzatuv moslamalari, mini kuler va mana shunday ko'rinishdagi monitorlari ham mavjud. Siz bu avtobuslar bilan Toshkentdan Samarqand, Navoiy va Buxoroga bo'lgan safarlaringizni amalga oshirishingiz mumkin. Bizni kuzatishda davom eting. All Comfort jamoasi yangiliklar qilishdan to'xtamaydi.